Alaykum hammaga, yaxshimisizlar, tinchmisizlar, подписчиklarim? Sog' salomat yuribsizlarmi? Ana anchadan beri video qo'ymayotgandim. Bugun ana vaqtim bor edi, ham ishga ketayotgandim. O'sha video qilay dedim, hozir yo'ldaman. Ana bu 16 tonnalik MAN avtokraniga ishga keldim. Birinchi kun bugun o'zi olib chiqdim, obyektga borish kerak edi. Nomerini ko'rsatmayman. Buxoroni krani. Hozir Qarolbozorga balon teshilib o'tilib ketdi. Ana qaranglar balonni. Balon. Balonim o'tilib ketdi. Buni ham qayirib yuboribdi. Buni ham taxlash kerak endi, bosh og'riq bo'ldi. Ish qilib shunaqa gaplar. Iloji bo'lsa bu xabar bo'linglar, ehtiyot